Voy haromi, bitta гандон efirda sikishibdimi? Ha, haromi ko'rdingmi? Voy onangni sikay. Voy haromi. Voy гандон. Blok qilmaganini qara. E, blok ham qilmabdi TikTokga jalab, blok ham qilmabdi. Xuy Amini qildim. ochiq наглый bor-ku. Yo, oyoqlarini tiqibdi, onangni sikay, yo'q voyman. Voy sikay. Nimaga blok qilmagan bo'lsa uni? Гостиda o'tirgani uchundir, bilmayman. Гостиda ham shunday qo'ttaqni ko'rsatsa, blok qilib yuborish kerak lekin. Lekin om o'rnida ko'rmagandirda uni, o'shaning uchun 18%. E, pol hamma yog'i ko'ringan. Pol yalang'och bilan jalab sikishib yotibdi efirda jalab, ey. Ye. Rem E, efirda jalab sikishib. Ha? Oz. Kim? Odamlar Rembomi deyapti, u emas deyapman, boshqa. Rebo bas, bitta jalab bizani gapirib chiqayotgan bor edi-ku, bitta oyog'i yo'q, bir oyog'i yo'q, cho'loq odam bor edi. Kim edi shuni oti? Bizani gapirib chiqaydi, video qo'yib yuraydi bizani gapirib. Bizani tema qilib yuraychi edi. Sizlar unday harom ish qilasizlar, sizlar Jimmy. harom. Kim? Jimmy. Ha, ana shu Jimmymi, Memimi degani bila xuyyit qildim jalab. Biza panetga berib yuraydi, гандон. Talg'at, спасибо. Ребята, Роза. Ana ko'rdinglarmi, o'zbek qizlarini yechintiryapti. Sardor shartdan o'ynab qizlarni tursigini kallasiga kiydiryapti deb onangni sikay, o'zi bir qizni olib chiqib olib, yalang'och qilib oyog'ini tiqib, o'zi bir oyog'i bor, bir oyog'i yo'q. O'sha bitta oyog'ini qizni amiga tiqib o'ynabdi efirda. Yo onangni sikay. Voy haromi. Onangni butun vujudi barkamolim bilan sikay, haromi bilan. E, rosa ko't ekan, ey harom ekan. Rosa ko't ekan harom. Telegram kanalimga qo'yaman, Telegram kanalimga qo'yaman, ko'rasizlarmi? Tashlaymi Telegram kanalimga, ko'rasizlarmi? Ha, videosini tashlaymi? Ko'rasizlarmi? Telegram kanalimga qo'yaymi? Voy jalab. Amigasiga am qilib yuboribdi, akalar, am qilib yuboribdi, ishoninglar. E, blok qilmaganiga qo'yit qildim TikTokda. TikTokni qarab blok qilmaganiga qo'yit qildim TikTokni. Blok qilmaganini qara, uni biladi. Telegram kanalimga tashlab qo'yaman efirdan keyin. Mana videosi bor, rost ekan. Yolg'on aytayotganim yo'q, ko'rdim o'zim.